dastlabki guruh bellashuv janglarining o'ziyoq bizning yigitlarga juda ham kuchli guruhni taqdim etyapti. Kuba bu asosiy raqib, har qanday terma jamoaning asosiy raqibi bu Kuba. Albatta, bu bilan birgalikda Venesuela hamda Kolumbiya jamoalari ham bor. Ularni harakatlarini albatta ijobiy baholaymiz, lekin bizning tengimiz emas deb bemalol aytishga haddimiz ham sig'adi, isbotimiz ham bor. Lekin Kubani avallash har doim qiyin bo'lgan boksda, shahovatkor boks deb ataladigan boksda kubaliklar har doim yetakchi bo'lib kelgan, buni tan olmaslikning iloji yo'q. Albatta, bokschilarimiz mana bir necha yilki uncha ko'p bo'lgani yo'q, 2-3 yildan buyon harakat qilishyapti va Kuba bizni guruhda tanladimi, demak ular ham bizdan cho'chiyotganligi sir emas. O'ziga xos qarashlar, o'ziga xos natijalar bor, buni ular inkor etayotgani yo'q, ammo o'zlaridan oldinga o'tkazib yubormaslikka harakat qilishadi va salbiy bo'lsa-da, biroz g'alatiroq bo'lsa-da aytish kerakki, Kubada o'tgan jangda ular buni isbotlay olishdi. 5-0 hisobida O'zbek Tigers jamoasini mag'lub etdi. Lekin bu safarga vazn tanlash va ring tanlash bizning imkoniyatimiz darajasida, bizning ixtiyorimizda. Shunday ekan, terma jamoamiz murabbiylari, federatsiyamiz rahbarlari ajoyib beshlikni kubaliklarga taqdim etmoqda. Qani do'stlar, endi diqqat qilamiz. Ringga chiqishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Faxrimiz, iftixorimiz, Olimpiada chempioni Vella Barker kubaga sohibi. O'zingiz eshitdingiz. Qadrli boks muxlislari, dastlabki jangni ajoyib bokschimiz 49 kg vazn toifasida dunyoning birinchi raqamli bokschisi Hasanboy Do'smatov boshlab beradi. Yonis Argelogas, ushbu bokschi unga notanish emas. Albatta, bu bokschilar bir-birlarini juda yaxshi bilishadi, juda yaxshi o'rganishgan. Qisqasi, navbatdagi to'qnashuv va o'ylaymanki, mana shu o'tadigan raundlardan so'ng biz hisob ochilganligini e'lon qilamiz. Sharaf bilan nasib qilsa albatta. Hasanboy Do'smatov WSB turnirida hali birorta ham mag'lubiyatga uchramagan. Qolaversa, mana shu turnir jarayonida 3 marotaba o'z raqibi Yoannis Argelagosga qarshi bahs olib borgan, barchasida g'alaba. Faqatgina o'sha siz va biz kuzatgan va biroz shubhasiz o'tgan Gamburgdagi jahon chempionatini keling yodga olmay qo'ya qolaylik. O'sha finalda aynan mana shu jahon chempionatidan so'ng bular o'zaro to'qnashmoqda va o'ylaymanki, Hasanboy Do'smatov revansh oladi. Yoannis Argelagos juda qattiq tayyorgarlik ko'rganligini ta'kidlab o'tdi bir necha marotaba. Va birinchi raund, qadrli do'stlar, ko'ramiz. Kubalik bokschi raqibi imkoniyatlarini chamalashni kanda qilmadi bu safar ham va dastlabki hujumni hozir qarama-qarshi zarba bilan boshlashga urindi. Ko'proq men uni kuzatyapman, Sardor, sababi uni o'sha hayajoni bormi yoki yo'qmi deb. Ancha hayajon bor yo'q bilmadim, lekin uslubni o'zgartirganligi ko'rinib turibdi, sababi har doim u birinchi raqam bo'lishga harakat qiladi. Yaxshi. Shunisiga e'tibor qilib davom ettirmoqchi edim. Hasanboy qo'llar ustidan o'ng qo'lida zarba berishga muvaffaq bo'ldi.
sog'inib qolgan. Albatta revansh ilinjida ringga chiqqan Hasanboy. Shaxsiz ham tushunarli bu vaziyatda nima bo'layotganligi. O'rta vazn tanlandi. Hasanboy uchun ancha qulay bo'lgan holat. Keskin zarbalar bilan raqibiga ko'proq o'sha imkon borida zarba, kuchli zarba yo'naltirishga bo'lgan harakat. Har doimgidek ketma-ketlikni ta'minlashga ham urinyapti, lekin juda ham o'sha mukammallik darajasiga yaqinroq bo'lgan holatda himoyalanayotganligini ko'ryapmiz. Aragalagusni lekin bu agar jismoniy holatdan kelib chiqarib aytadigan bo'lsak, qaysidir ma'noda butun jang davomida u himoyalanagan bo'lsa, ancha qiynalib qolish ehtimoli yo'q emas. Hasanboy esa aldan chiqqan harakatlar bilan imkon qadar yaqin kelishga urinmoqda. Endi biroz pozitsiyani o'zgartirishga muvaffaq bo'ldi. Raqibni ring bo'ylab ta'qib etishda davom etmoqda. Agarda bu xatti-harakat bilan jangni yakunlaydigan bo'lsa, kubalik bokschi unga albatta mag'lubiyat yozilishi aniq. Buni oldindan bemalol aytish mumkin. Chunki qarang, faqat qochish va himoya bilan shug'ullanyapti, o'zining kuchli zarbasiga umid qilgan holda. Lekin bu zarbani yo'llash uchun Hasanboy imkoniyat bermayapti. Qay holatda? Birinchidan, himoyasi, boshlanish jarayonidagi himoya ancha ma'qul va hozir yo'llagan zarbalari, saralangan zarbalarga ko'proq e'tibor qaratishni ma'qul ko'rganligini amalda isbotlamoqda. Endi ilgarilab ketmoqchi Argelagos. O'h, yaxshi! Mana shu oyoq harakati Hasanboyni doim ajralib turardi. O'ng tomonga bir qadam tashlaydi. Raqib buni sezmay qolgan joyida qayerdan zarba kelayotganligini ham payqamay qoladi. Va chap qo'l doim tayyor turadi Hasanboyda. Agar shu ketish bo'lsa, Sardor bu kubalik bokschi bugungi jangga tayyor emas. Umuman tayyor emas. Yo, endi men boshqacha holatni kutgan edim. 5 raund Eldor aka, 5 raund jang. Hozir biroz uslubni o'zgartirishga harakat qilib ko'rdi. Agar menimcha Babu o'zgartiradi. Kuba boks maktabi ham kuchli maktab, buni tan olib aytishimiz kerak. Va Argelagos ham mana shu vaznda dunyoning eng kuchli bokschilaridan biri. To'g'ri, ikkinchi raqam Hasanboy Do'stmatovdan keyin. Va aynan shu raqibiga qarshi jahon chempionati yana bir bor aytib. Unda bo'lmasam boshqacharoq qilib aytmoqchiman. Birinchi raundga umuman tayyor emas. Tayyor emas ekan. Yaxshi, yomon emas. Aniq zarbalar Hasanboy tomonida. Argelagosning yo'llagan zarbasining to'g'risi aniq holat bilan izohlashga biroz qiynalyapman, sababi ko'rmadim. Afsuski hozir murabbiylarni eshitmayapmiz, qanday ko'rsatma berayotganliklarini. Birinchi raund natijalari Hasanboy Do'smatov. Endi birinchi raunddan so'ng boshqa narsadan qutish ham qiyin edi. Do'smatov oldinda. Endi Hasanboy Eldor aka, menimcha shu jahon chempionatidan so'ng yaqqol g'alabaga erish kerak. Revansh ana shunda men tatib. Ikkinchi raund. Jang davom etadi. Shuning natijasida ham menimcha Hasanboy Do'smatov aynan ringda birinchi raqam bo'lib jangni davom ettirmoqda. Argelagos kutmoqda, kutib olishga yaxshi. Chalg'ituvchi harakat joyida turgan holda boshlang'ich tezligini, shu zarba tezligini amalga oshirgan holda Hasanboy raqibini poylay oldi. Oldi qo'li bilan chap qo'lini ishga solish kerak. Argelagos biladi Hasanboy anchagina tezkor bo'lish ekanligini. Biroz cho'chmoqda Eldor aka. Bor, bunday hadik borligini men boshida ham aytib o'tgan edim. Siz taktikaga yo'ydingiz, lekin birinchi ko'rishning o'zidayoq sezish qiyin emas. Buni ayniqsa mutaxassislar yaxshi tushunishadi. Hozir Hasanboyga aytilgan siz eshitmadik dedingiz, o'sha tanaffusdagi ko'rsatmani bo'shashmaslikni buyurdi shekilli. Men ham biroz o'sha burchakdan sal uzoqroqda turibmiz biz siz bilan birgalikda, lekin o'sha ohangdan bu aynan mana shunday mazmundagi gap ekanligini anglash qiyin emas edi. Bu yerda asosiy masala endi Hasanboy Do'smatovning xo'sh jismoniy holati. Zarbalar ketma-ketligi, lekin ko'ngildagidek chiqmadi. Menimcha jismoniy holatiga hech qanday shak shubha bo'lmasligi kerak. Yana aytib o'taman, Yohannes Argelagosni tanish qiyin bo'layapti. Umuman boshqacha jang kutgan edim. Temp, dinamika bir tomonda.
e'tibor qilyapsizmi? Asosan Hasanboy ko'proq. Balkim bu o'ziga xos ayyorlikdir. Sizni gapingizga ham qo'shilmaslikning iloji yo'q. Keyingi raundlarga kuch saqlab qolish. Lekin mana bunday zarbalarni o'tkazib yuborishning o'zi bo'lmaydi. Bu ta'sirini o'tkazadi keyingi raundlarga. Shunday ekan Hasanboyga kuch-quvvat tilab qolamiz. Yaxshi, hozir vaziyatdan foydalanish kerak. To'laligicha Argalagis himoyaga o'tib olyapti. Hujumlari juda kam. Bori ham u darajada vahimali emas. Ayniqsa noaniq zarbalari ko'proq ko'zga tashlanyapti. Mana endi hozir ochildi va haqiqiy kubaliklarga xos bo'lgan harakatlarni aynan mana shu nuqtadan boshlayotgan bo'lsa ajab emas. Mana endi qarang, himoya yo'q, yana biroz yopildi. Hasanboy sirpanib ketyapti. Hammasi joyida. Chap qo'l chalg'ituvchi zarbasi hozir o'tdi. Argalagisning qiyinchilikdan chiqqan zarba. Bosimni mana shu tariqa ushlashda davom etish kerak. Hozir zarba o'tkazib yubordi, ehtiyot bo'lish kerak. Mana shunday javob qaytarish kerak. O'ng qo'l, chap qo'l bir xil yo'sinda zarba bera oladi. Oldinga bormoqda raund so'ngida yana zarba. Chap qo'lda tuta oldi hozir raqibini. Yaxshi. Ikki raund yakuniga ko'ra to'liq ustunlik Hasanboy Do'smatov tomonida bo'layotganligiga shak shubha yo'q. Hozir raund yakunidagi baholar e'lon qilinadi. Takroriy vaziyatlar, Argalagisning o'tkazib yuborgan zarbasi. Mana vaziyatda esa yana bir zarba. Hasanboyning o'zining ham ushbu zarbasidan ko'ngli to'lganligini ifoda etuvchi harakatini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu juda ham muhim bo'lgan zarbalardan biri. Demak, yana xuddi shunday hisob. Hozircha 5 raund tashkil etib, 5 raund bo'lib o'tadigan jangning ikkitasini o'z foydasiga hal etishga muvaffaq bo'ldi. Yana hozir hal qiluvchi raund 3-chi raundga start berilish arafasida va bu raund ham xuddi shu tariqa o'tkaziladigan bo'lsa, qarib natija, ya'ni o'sha hisob Hasanboy tomonida bo'lishi aniq. Endi Sardor menimcha Yohannes sal boshqacharoq harakat qiladigan palla yetib keldi. Aks holda sharmandali mag'lubiyatni o'z bo'yniga osib qaytishga to'g'ri keladi. Endi Hasanboy Do'smatovga mag'lub bo'lish sharmandali bo'lmaydi. Endi jahon chempionatida yutganligini ta'riflab o'tdingiz, shundan kelib chiqib aytyapman. Yana ajoyib zarba. Himoya joyida edi, lekin himoyadan ham bu zarba o'tadi. O'tdi, o'tdi. Araba bo'lsa ham o'tdi. Argalagisning o'zi ham biroz tirjayib qo'ydi. Kutib olmoqchi. Hanuz mana shu taktikasidan qochayotgani yo'q. Mana endi unda boshlandi jarayon. Mana endi unda boshlandi. Yaxshi. Lekin Hasanboy bularni haddisini olib bo'lgan. Ehtiyot bo'lish kerak. O'x, ajoyib zarba. Yana bitta, yana bitta. Hasanboy Do'smatov. Saralangan zarbalarga e'tibor qaratib boshlashdi. Har ikkalasi ham qarang. Ketma-ketligi yo'q, chunki kombinatsiyani amalga oshirishning umuman iloji yo'q. Har ikkalasi ham juda tezkor va harakatchan bokschilar hisoblanishadi. Qarang, tuta oldi. Tutmoqda raqibi bir zum tin olishini. 1 santimetr ham mo'jizaga bo'lganida hozir Argalagis biroz qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin, hattoki muvozanatni ham yo'qotishi mumkin edi. Bilasizmi, Hasanboy Do'smatov o'z zarbalariga og'irlik yuklamoqda, ya'ni kuchli zarbalar o'ylashga harakat qilmoqda. Qarang, kutib raqibi bir zum ochildimi, joyida turib qoldimi, darhol jazo. Chapaqay bokschiga qarshi kechgan jangda mana shunday holat yuzaga keladi. Himoya mustahkam himoya bor Hasanboyda, kutmoqda. Yana bir agar hujum amalga oshirganda hozir Argalagisni jazolar edi. Do'smatov oyoq harakatiga e'tibor qarating. Har doim mana shu Hasanboy Do'smatovni ajralib turgan jihatlaridan biri shu oyoq harakati. Yaxshi, qisqa masofada endi qarama-qarshi zarbalar bo'ldi. Hasanboy hujumga o'tishni biroz tezdirib qo'ydi, raqibi kutib oldi. Argalagis mana chap qo'l, ikkita aniq zarba. Argalagis. Lekin Hasanboyga o'tmaydi, ushlab oladi u. Oh,
Hasanboy chekinishga majbur bo'ldi va qaytadan boshlamoqda. So'nggi 10 soniyalik va Hasanboyning yana bir ajoyib zarbasi. Ammo vaqt yakuniga yetib bo'ldi. O'ylaymanki, ushbu raund ham Hasanboy Do'smatov foydasiga hal bo'lishligi uchun juda katta ish amalga oshirildi. Sizga eshitilyaptimi hozir ovoz? Yo'q, menimcha qandaydir muammo bor bizda. Aynan sekundantlarning tovushini o'sha suhbatimizdan bebahra qolyapmiz. Bu juda ham muhim edi. Hamkasblarimizdan so'rab qolamiz. Bu g'alaba 3 raund o'z foydasiga hal etdi Hasanboy Do'smatov. Buyog'iga erkin tarzda oldinga borsa bo'ladi. Menimcha murabbiylar hozirga yetkazishadi mana shu ma'lumotni. Har holda 4-chi raund davomida uch raund Hasanboy Do'smatov foydasiga hal bo'ldi. 4-chi raund. Endi erkin tarzda mas'uliyat qandaydir bosimni olib tashlagan holda mana oldinga bormoqda Hasanboy Do'smatov. Kutmoqda Argelagas. Hali hanuz kutmoqda. Nahotki mana shu uslub hozircha ish bermayotganligini sezmayotgan bo'lsa. Aslida Gamburgda ham mana shunga o'xshash jang ssenariysini ko'rdik. Oxir-oqibat hakamlar Argelagasning qo'lini baland ko'tarishgan edi. Barchamiz ajablanishimizga qaramasdan endi ko'tarmasa ham bo'lmas edi. Sababi Kuba boksi xuddi orqada qolib ketayotganligi yaqqol ko'zga tashlanib qoldi. Nima ro'y berdi, nima holat bo'lgan, kim nima qilgan, bu qorong'i, bu menimcha hech qachon o'z isbotini topmasa kerak, lekin butun dunyo hayratlanganligi aniq natijada. Vale, endi shunday ekan, qarama-qarshi zarba o'tkazib yubormoqda Do'smatov, kutib oldi. Argelagas ba'zida mana shu taktika ish bermoqda. Ammo Hasanboyning yana bir kuchli jihatlari zarba o'tkazib yubordim, darhol javob qaytarish ko'rinadi. Yaxshi, bordi va zarba. Mana shu ta'qibni davom ettirish kerak oxirigacha. Argelagas u boshida aytib o'tgan edim, tayyor emas deb turib, tayyor emas deb yaxshi kombinatsiya yana isbotlayapti. Hasanboyda esa erkin harakatlanish uchun vaqt ham, joy ham, masofa ham yetarli bo'lyapti. Qolaversa, jang tizginni o'z qo'liga olib bo'lgan. To'g'ri, bu boks kutilmagan zarba degan o'sha fikr ham bor, lekin Hasanboy kutilmagan zarbani o'tkazgan taqdirda ham unga bardosh bera olish darajasidagi bokschimiz. Hozir ehtiyot bo'lish kerak. Ehtiyot bo'lish kerak. Yon tomonga qochishga ulgurdi. Davadoris vakili oqibatda esa ikkita chalg'ituvchi zarbani o'tkazib yubordi Hasanboy. Bir zum diqqatni yo'qotishi bilan Hasanboy Do'smatov raqibini jazoladi. Bir zumga Argelagas mana bir oldinga qadam tashladi Hasanboy darhol oldi. Juda murakkab jang bo'lyapti har ikkalasi uchun ham. Argelagas hech narsa qila olmayotganligi uchun murakkab. Hasanboy esa ko'proq pozitsion holatdan kelib chiqib harakat qilishga to'g'ri kelayotganligi biroz unga xalaqit qilyapti. Endi Eldoraga erkin harakatlanish kerak, erkin imkoniyat deb aytib o'tdik, lekin baribir ichkarida bu jarayonda juda ham murakkab holat ro'y bermoqda, ayniqsa Hasanboy uchun. Endi Olimp boksida dunyoning eng kuchli mana shu vazn toifasidagi bokschilar o'zaro hozir ringda jang olib boshmoqda. Hech shubhalanma. Oh! O'zi ham o'tkazdi, lekin o'ng qo'lda yon taraflama zarba ham bera oldi.
vazir ishchilarimizdan so'rab qolardik, agar iloji bo'lsa mana shu jarayonni bizga eshitirishlarini, sababi umuman hattoki saroydagi tovushlar ham eshitilayotganicha yo'q. Ochiqni aytsak, hozir Toygambayevni fikricha, menimcha, yana taxmin qilishdan boshqa choram yo'q. Oh, mana vaziyatga endi e'tibor qiling. Mayli, tempni tushirmaslikni so'rayotgandik, adashmasam. So'nggi hal qiluvchi raund e'lon qilindi. Biroz tezlikni oshirish lozim. Busiz iloji yo'q. Yaxshi. O'zi ham o'tkazib yubordi-da, faqat zarbani hozir. Algelagis yon taraflarga ketishlar, yaxshi o'ng qo'lda. Agar Algelagis to'liq himoyaga o'tadigan bo'lsa, juda ham o'sha mustahkam himoyani qila olayotganligiga qoyil qolish kerak. Asosan bokschilar bunday vaziyatda o'sha himoyaga o'tgan raqibni tana qismiga zarba yo'llab, himoyasini ochib o'rnadi. Yaxshi hozir. Aldamchi harakatlar, ajoyib harakat. O'tmaydi, o'tmaydi mana bunday qadam tashlashlar. Hasanboy Do'smatov o'zi oyoqda eng kuchli harakat qiladigan bokschilardan biri. Algelagis ehtiyot bo'lish kerak, hozir kutib oldi, darhol javob qaytardi Hasanboy. Chap qo'li yon taraflama kross zarbasi, o'ng qo'l yon taraflama zarba. Jonlanish kerak, 5-chi raund yarmi ortda qolmoqda. Juda yaxshi boshlangan jangni ajoyib tarzda yakuniga yetkazish kerak. Mana bunday zarbalar bilan yana kross zarbasi, chap qo'l mo'ljalga aniq bormoqda. Imkon qadar Hasanboy o'rta va yaqin masofada jangni olib borishga harakat qilmoqda. Yaxshi ilgarilab ketdi, qarshi hujumda tuta oldi raqibini. Yana yaqinlashib bormoqda va Hasanboyni qo'llab-quvvatlashni boshlashdi. Bir daqiqa vaqt qolmoqda qaliq do'stlar. Qanaqani 50 soniya vaqt, 50 soniya vaqt mobaynida endi g'alaba naqd, lekin uni chiroyli yakuniga yetkazish kerak mana shunday zarbalar bilan. Masofani yaqinlashtirgach, qarang, bir nechta aniq zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Chap qo'l yana tuta oldi, shu yon tarafga og'gan holda Hasanboy Do'smatov mana shunday zarbalarni berishni xush ko'radi. Jajji muxlislar ham mana shu bahslarni kuzatish uchun tashrif buyurishgan. 10 soniya. Hasanboy hozir aniq bormadi-ku, lekin agar borganda ham chiroyli yakuniga yetardi. Qani Hasanboy, Argelagis faqat klinchda jon saqlashga harakat qilmoqda. So'nggi soniyalar, dastlabki jang bu mavsum O'zbekistonda o'tkazilayotgan WSB turnirida Hasanboy Do'smatov boshlab bermoqda va shubha yo'q, g'alaba bilan. Demak, dastlabki to'qnashuv natijasi e'lon qilinadi.
bir ovozdan jang g'olibi Hasanboy Do'smatov. Shubha ham yo'q edi, endi biz kun natijalarini bildik. Telegram orqali kuzatgan muxlislar bevosita Universal Sport majmuasiga yig'ilgan va Argelagos o'z raqibini Hasanboy Do'smatovni qanday hurmat qilishini hozir namoyish etib berdi. Hasanboy Do'smatovni bu g'alabasi bilan muborakbod etamiz. Ajoyib bokschimiz g'alabali odimini davom ettirmoqda. Kubada bo'lib o'tgan janglar 5-0 hisobida Kubada Madoro jamoasi foydasiga hal bo'lgan. Agar yodga oladigan